tol çoku var ki körsetemem odamlar ya. Bir tane körsetemem. Aparatımız bana. Şok ha? Şok. Tolunun şoka gele bana. Real mi? Bana gele. Orada turptu. Bana toş. Bu ne ki? Bana ki. Brandası sinyen mi, çüken mi? Mana akela bu molizga sepib bersiz. Mana aka. Buni ataloqla bersa bo'laveradi. Sitkasini ko'rsatib o'tsak. Mana akela bu sitkasiga ham e'tibor beraylik. Hozir qul bola hali qo'yilmagan. Bir bog' qo'ya ketdi mana. Sitka qo'yilgani yo'q. Qo'ymasdan chiqardim hozir. Mana akela sitka umuman qo'yilgani yo'q. 22 ta pichoqli. Beraylik. Birimizni ichi mana aka pichoqlar. 5 oy garantiya. Aha. Samarqandga uchga dostavkasiga Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar, biz Samarqand viloyati, ya'ni Selisk tumanidamiz hurmatli do'stlar. Mana shu ko'rinib turgan joyimiz. Izdaniyalar akalar, bu Qarshi kurok deb nomlanadi. Selisk'dagi Qarshi kurok. Demak, Urgut tomon yo'nalishi, Pazdorg'on tomonga yo'nalish, hamda akalar mana Nurobod tomon. Nurobod, ya'ni Qashqadaryo Chiroqchi tomonga ketadigan katta yo'limiz mana trassamizda akalar. Ana shu 1 km bormi, 2 km bormi? Ana shu kelishimizda akalar mana ko'pchilik bilishadi qassobxona. Ya'ni traktor qassobxona joyi. Mana traktorlarni million pulga bo'lib tashlaydigan joydamiz akalar. Bu yerga nima maqsadda keldik akalar? Ana shu mana ostanovkamizni orqa tomoniga akalar mana drabilkalar. Yashin nomli drabilkalarimizni akalar sizlarga video jo'yinkasini taqdim etmoqdamiz. Hurmatli do'stlar, albatta kanalimizga like, kommentariya, obuna bo'lishni unutmang. Sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Hammaga omad, charchabaysizlar akalar. Qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Biz sizlarga vodiylik akalarimiz bilan birgalikda drabilkalarning xilma-xilligi bor, hammasini ma'lumotini chiroyli narxlovlar bilan berib o'tamiz akalar. Unday bo'lsa, biz videomizni boshladik. Manzil chinarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana akalar, vodiylik akalarimiz ham oldiga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Qormang ishlar bilan. Aka, mana biz tomonga ham kelibdi-ku mana. Yashin drabilkalar Samarqandda ham bo'lsa. Akalar, o'sha mashhur yashin, demak, drabilkalarimiz mana Samarqandimizda. Manzillar to'liq tushuntirdik. Aka, bir boshidan bizlarga bitta tanishtirib o'tsangiz. Akira aka. Mahaviyli. YouTube'da portlatayotgani bu aka. Bomba. 22 ta pichoqli mahaviyli aka. 22 ta pichoqi bor, ha? 22 ta pichoqi bor, mahaviyli. 10 kilo, 10.5 kilo besi. Shuni o'zi pichoqimizga. O'zi. Motori, motori keladigan, motoridan ko'rsataylik aka. 4 kilovat aka. 3000 оборот. Voltmetr bor, pulchatr bor aka. O'chirib yoqqan. Alyumin motorligi ham bor, mis motorligi ham bor. Uni video davomida ko'rsatib o'tamiz. Hozir makka, bug'doy, somon poy hammasini chiqarib ko'rsataman aka. Endi boshiga qozoniga ham e'tibor beraylik. Qozoniga ham aytib o'taylik aka. 4 xil setga beraman aka. 2 xil makka bug'doyga, 2 xil somon poyaga. Bunda o'ng qo'llab kepay qilib chiqaradi, bunda yorma qilib chiqaradi. Bu 2 xilda somon poyalarga aka. Shuni zasilonkasi aka. Yorg'i suvni ham tashib bersak bo'ladi. Suvni tashisa ham bo'laveradi aka. Bu yig'iladi mana, o'tkir aka. Mana shundoq. Qo'y, ajoyib ekan. Endi yana bitta savol, hozirga, ha? Mana shu o'ng holatga keladigan, endi mana shu setkamizda foydalanadigan bo'lsak, soatiga necha kilogramm chiqaradi? Soatiga aka hisoblaydigan bo'lsak, o'ng qilib 100-150 kilogramm o'ng qilib chiqaradi. 150 kilogramm. Yorma qilib chiqaradigan bo'lsak, 200-250 kilo yorma qilib chiqaradi. Soatiga bu, ha? Soatiga. Mana azizlar, somon chiqarmoqchi bo'lsalar, somon bedala chiqarmoqchi bo'lsa, soatiga hisoblaydigan bo'lganda, bir donasini qancha vaqtda? 1 minut 1.5 minut uzoq aka. 1 minut 1.5 minut. Mana shu setkalar orqali, ha? Mana shu setkalar orqali. Mana akalar, juda ham ishimizni yengillashtiribdi mana. Hozir aka, makka chiqarib ko'rsatamiz. Mana hozir o'zimizni makka jihozimiz. Mana shu hozir makkani o'ng qilib chiqarib ko'rsataman. Bug'doyni yorma qilib chiqarib ko'rsataman. Keyingi drabilkamiz. Bularning hammasi bir xil, ha? Mana shu to'rtburchaklilar. Aha. Bunkiri to'rtburchaklilar aka. Mahaviyli bo'ladi, 22 ta pichoqli bo'ladi. Mana bu litrimiz ham bor, uni ham pichoqlarini ko'rsataman hozir. Bu ham universal. Bu haqda ham hozir ma'lumotimni berib o'tamiz. Yurgizing aka. Ta yurgizing aka. Qo'shing aka.
Ligraf geldi mi? Son yine çengimdaydı. Ana hostlar gözetim. Buğday. Yorma kılıçlar. Bana gel. Yorma holatı kekildir yaptı buğdayımızı. Kanı kuramız. Kanakta holatı kekilirken. Bakın yukarımızdan şimdi. Şimdi hazır karay. Mayda kichkina setkamiz bunga qo'yilgan. Bunga qo'yilgan. O'n holatga keltiradigan qilib, ha? Ko'rsating aka. Bitta ko'rsating. Mana ko'ramiz, hammamizga qiziq, juda ham bir ajoyib chiqadigan umiddaman. Sabab o'n holatga keladigan, men o'zim hozir birinchi mana sizlar bilan birgalikda ko'ryapman mana. Mana aka. Ozgina endi video davomida. Mana. Mana. Mana akalar bu molizga sepib bersiz bo'laveradi, aka. Dashi bitidagi kepaga ham yuqib ketibdi buni, qovuqlari ham, ha? Mana. Mana akalar, qo'yildi. Mana un bo'lib chiqqan aka, molizga ham qo'ygan sepib bersa bo'laveradi. Sepib bersa ham bo'laveradi. Endi sepishga, pishirishga, hammasiga zo'r. Un holatiga keldik. Buni yormad. Oching aka. Yormad. Bug'doyda yorma holati akalar, salgina kattaroq, yorma. Mana. Mana aka. Buni atala qilib bersa bo'laveradi. Yorma bo'lyapti-da, ha? Aha. Mana buni ham o'ng qulib darajaga keltiraveradi aka buni ham. Hozir 20 setkasida turibdi hozir. Mana akalar setkasini ko'rsatib o'tsak. 20 setkasida turibdi. U narigimiz 1.5 setkasida turibdi. Ko'rsatib o'tgan shuni. Mana akalar bu setkasiga ham e'tibor beraylik. Hozir qo'l bilan hali qo'yilmagan setkalardan sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana. Endi aka somon bilan qo'yana chiqarib o'tamiz. Bu ham narxnomasini keyin tanishtirib o'tamiz akalar. Bu sizlarga qiziq. Albatta narxnomalar. Qani vodiydan o'zimizga kelguncha narxlar o'zgaradimi yo'qmi? Qani qancha narx ekan? O'sha mashhur yashin drabelkalar akalar mana o'zimiz Samarqandimizga, ya'ni Seliskiga keldagilar. Ekranda raqamlarga telefon qilamiz, lokatsiyalar bor, bemalol sizlarga tashlab beraveradi. Mana akalar, hozir bizga mana poya ham bor, somon ham, bida ham bor, hammasini sizlarga chiqarib beramiz. Somon chiqaramiz, ha? Bunday bo'lsa kelib mana, somon chiqaramiz. Mana. Qo'yamizni ham ko'rsatamiz, akalar. Bir bog' qo'ya ketdi mana. Mana akalar silos holatiga keltirib tashladi vaqti. Men setga qo'ymasdan chiqardim buni hozir. Bu hozir umuman setga qo'yilgani yo'q. Qo'ymasdan chiqardim hozir. Mana akalar setga umuman qo'yilgani yo'q mana. Hali setkalar turibdi mana. Holatga e'tibor beraylik poyamizni. Mana. 1.5 metrlik poyamizni qanday holatga keldi mana. Silos bo'ldi mana. Bu pichog'i 22 ta deganim sababi o'zi yetadi. Setga qo'ymasdan moyga bersa ham bo'laveradi aka. Shunday holatdan chiqaraveradi. Bemalolga. Endi yana bittasi bor aka mana. Bu yonboshlar hali odamlar har xil bo'ladi, menga tik turish degani kerak, yo yonboshlar turib qara. Bunday qilsiz. Ber aka, yangi bo'lsa nechib qo'ysiz, tik turish desam bo'laveradi. Xolasiga yonboshlar qo'ysa bo'ladi. Xohlasa yonboshiga, xohlasa tikkasiga. Qanday holatda misol o'ziga yoqsa, shunday chiqaraveradi. Mana akalar, buni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. To'g'risi, agar hamma yo'g'i bir xilda bo'ladi. Buni ham apparati bir xil. Mahaviy bir xil bo'ladi. Mana akalar, 22 ta pichoqli bo'ladi bu yerniki. 22 ta pichoqli. Mana, drabelkalarimiz. Buni hamma yog'i bir xil, faqat kosasiga, qozoniga keladigan bo'lsak, bu do'moloqroq ekan mana. Video uzmas, ha? Mana, akalar, hech narsa qilmasdan mana. Bunga ham akalar setga qo'yilgani yo'q. Qo'yamiz
da gelip bana koyamızı sol yaptı. Bir dur verelim. Yon boş çıkarılıyor takile, yon boş bana. Şakada oldukça. Az güne şomol bizge bir şey bir yaptı bana akiler. Herkes var ya. Bana kolot git vur böylelik. Silos buldu akiler. Kirimizden, kambayımızdan çıkarsam aşırı çıkaradı. Abi bugün sitkede umumla kuyulmaya. Kutlu bana sana onun harmanı çıkar orada işte. Hı. O para şimdi lideri göre de belki. Kuramız. Kingil harmanız. Uzunmasından videomuz bana kirli. Dakika seketi yaptı. Hamasını kip, bana snow maydonchasi kirli. Snow'da utkazıp, har bittasini op kete urasizlar kirli. Garantiyalari bor. O haqda ham sizlarga ma'lumot beramiz mana. Keyingilarini ko'rsatamiz. Mana. Poya bilan bidana. Bunga endi shu sitga qo'yamizmi yo'qmi? Sitkasi yo'q qarama aka. Sitkasi yo'q holatda ham o'zini armaning qarolar. Sitkasi yo'q holatiga poya bilan akilar bida qo'yamiz hozir. Qani ko'ramiz qanday holatga chiqarib tashlaydi. Mana akilar yomon emas. Umuman akilar sitga qo'yilgani yo'q. Mana. Sinosh holatiga keltirdi akilar. Aparatlarga umuman gap yo'q. Juda ham ajoyib ishlar. Çıkarırken bana çişlerine getirip verilecek. Vapşı yan çıtaşlarda gelir. Toz kuramız bırakın. Kanaka holotta. Bu. Bunu çünürken kursatı utamız. Bana. Bir tane sol yapmış. Ve solun ya ki. Kursat uttu ya keler. Bir tane kolot git vur verdik bana. Hala bunya akele sitke kuyulu gelmiyor. Koyamızdı kuramız, koyamızdı. En kızığı 220 geçliyken ben cüda hem kursan buldum. 165-175 orası. Liderimiz için ben hake bıçaklar. Malatköy 12 bıçaklı değiller. Malatköy 12 tane küçük oldu bana. Bunu çıkar yani bir tur verelim. Ben hake. Gördüm. Haydi bide. Bana bideler hakeler. Bizde indik kamboyam gerekmez, dikukam gerekmez. Hana. Poya va bidani holatiga e'tibor beraylik. Qani qanaqangi holatga keltirildi? Endi aka qarang, bunda ozgina pichoqroq kamroq ekan-a. Buni bilan uni narxnomasi ham boshqacha bo'lsa kerak. Narxlari aka, nopolasa mahalliylarimizning narxi aka 3 million so'm, mana Samarqanddagi narxi aka. 3 million so'm Samarqanddagi narxi. Samarqand bo'yicha dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Qolgan viloyatlarga ozgina qo'shilishi mumkin. Qolgan viloyatlarga ozgina qo'shiladi. 3 milyon sonra alüminyum motoru. Alüminyum motor. 5 ay garanti. 5 ay garanti. Motoru. Motoru hemen yok. 5 ay garanti. Aha. Mıs motoru. 3,5 milyon. 3,5 milyon sonra mıs motoru. Dastav keski az yine koşular. Bunu yine keştiriyoruz. Samarkand'a taş karı kalır. Samarkand'a dastav keski. Dastav keski çıda kalır. Şimdi liderimiz. Liderimiz bana bunu kitap çağırdı yapın. Çıkarış efekti bir xil aka. Bir xil. Bu ham makka bodo chiqaradi, bunisi ham chiqaradi. Somo boyani ham chiqara oladi. Ikkovi ham. Puliga keladigan bo'lsa, motori 4 kilovat, 3 ming avrot, mis motor bo'ladi. Narxi 3,5 million so'm. Buni ham narxi 3,5 million. Bu ham xuddi shu xona shu holatda ishlaydi. Qaysi nimani chiqarsa, bu ham chiqara oladi. Ikkovi bir. Ikkalasi bir. Ikkovi bir xonasi. Endi qancha vaqti ham shu, ha? Misol. Vaqti ham bir xil. Xonasi misol bu 150 kilo chiqaradigan bo'lsa, bu ham 150 kilo chiqara oladi. Farqi yo'q. 1 minut bir yarimda chiqarsa, ikkovi ham bir chiqaradi. Odamlar aytishi mumkin, buni pichoq ozagan u deyishi mumkin. Malatka o'yda u.
Malatya urumaydılaydı. Ula kesmaydılaysa ula urumaydılaydı. Bana. Bana ne kadar? Garantilerimiz var. 5 ay. 5 ay garantiyası var. Buzulsa almaştır. Ha motorlar. Sonuzla bir amız diye yaptı. Gelir. Nartına et oteli utkireki. Bu ne? Nartına ki 3 milyon sum. Yon boşluydu yani amız ha? Yon boşluydu. Ama biz işle uğradık. İki yem işle uğradık. Adamlar da fokşige karar. Alüminyum motorlu ki 3 milyon milyon, mis motorlu ki 3.5 milyon. Bu ne? Hamasın narxı 1 ekan. 1 ekan. Samarqand bo'yicha dastavkasi ichida qolgan viloyatlarga ozgina qo'shiladi dastavkasi. Qashqadaryo, ha? Olib ketadiganlarga aka qanday bo'ladi? Olib ketadiganlarga shu narxda beraman aka. Shu narxda beraveramiz-a. Endi aka bu hozir aytilayotgan narxlar bu savdosi bormi endi buni? Savdoni qilib beramiz. Savdosi bor, ha? Kelishamiz. Kelishtirib beramiz. Ozgina savdosi bor deyapti akalar, kelishtiramiz deyapti. O'sha mashhur akalar yashin tezlikda ishlaydigan. Yashin, demak, drabelkalarimiz mana endi Samarqandda. Endi qiynalmaymiz. Ko'p vaqt kutmaymiz. Kelamiz. Mana sinov maydonchasi bor. Poyalar, vidalar bor akalar. Hammasini sinab, ko'ngilga yoqqanini olib ketaveramiz, ha? Nima dedingiz? Kelib, ko'rib, ko'zlari bilan ko'rish olishlari ham mumkin, xolasa. Aha. Dastavkalarimiz ham bor. Buxoro, Qoraqalpoq, Xorazmgacha. Respublika bo'ylab va qo'shni davlatlarga ham. Bor. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, hamma yoqqa bo'ladi. Hammasiga dastavkamiz bor, ha? Dastavkasiga bor. Dastavkasiga ozgina qo'shilib o'tkiradi. Aha. Samarqanddan tashqari buradan. Hurmatli do'stlar, ekranda raqamlarda Telegram, WhatsApp, undan tashqari telefon ham qilishlaringiz mumkin. Prava narxnovosini akamiz bilan bemalol kelishib, maslahatlashib olishlaringiz mumkin. Mana misli motor bilan, demak, alyumin motor narxi o'ynayapti, ozgina. Mana 500 ming o'ynayapti-da. Demak, 5 oyga akamiz aytayaptiki, garantiya hamma narsasiga. Misliga ham, alyuminga ham, hammasiga. Mana akalar. Bir narsa ko'rsataymi? Ko'rsating aka. Hozircha video to'xtatib turamiz. Aha. Kim bilib to'xtatib turamiz. Tol shoqi borki, bitta ko'rsataman odamlarga. Pichaqani ko'rsatish maqsadida. Keling bitta to'kini ko'rib beraylik aka. Akalar, mana to'kini ham ko'rsatamiz. 204, 205. 204, 205 ha, demak-a. Aha. Akalar, mana to'kni ko'rsatdik-a. Endi apparatimiz mana. Shoq, shoq. Tolning shoqi akalar, mana real. Yek koyul, toş toş yap, toş. Bana gel. Yek koyul, akile, reyanlı toş taşlandı bir örgü. Hoz kursat odamız, aparatımızı çişleri kandayı kolada turptu. Bana toş. Reyanlı toş bana akile baş. Bulup taşadı akile. Bana kur yapız ha, uzi, yangi toş kandayı kolada buladı. Yangi bulingen cöyler bana akile. Bıçağını kurtardım akile. Pichoqni ko'rsatib o'tamiz. Mana xolot akalar. Tosh tashlanyapti, qo'yilligi. Temir tashlasa ham akalarimiz aytayaptiki, bo'laklab tashlaydi dedi. Yayka bo'lsa, aka bo'lsa temirlar tashlaveradi. Bilmasdan bexosda akalar qo'rqmaymiz, olaveramiz. Poyamizda yoki bidamizda, somonimizda tosh bo'ladigan bo'lsa ham tishlariga ziyon yetmaydi degan maqsadda. Hech kim tosh tashab, hech kim chiqarmaydi-yu, hali odamlar ishonmovchilik bo'lmasin bu yerda deb pichoqlarini. Endi bilmasdan ketib qolsa, ulashib qolsa. Bana gire. Oz kursat utamız yiçili yaptı. Video üzülgeni yok bana. Bana gire. Bana gire. Brandası sinyen mi, çüyen mi? Xolasa aka, sanniylari ham bor. Suv ham o'tmaydi. Suv ham o'tmaydi, sanniy ham. Suv ham o'tmaydi. Motorga ziyoni ham yo'q. Umuman. Xolasa siz qo'yib bering, qo'yib bersa, qo'yib beraman. Bo'ldi, ishonib. Mana kelib, bir paqir suv qo'yamiz, o'chmaydi. Endi aka qarang, bexosdan temir tushib ketdi-dagi pichoqlarimiz, ha, yo'qib qoldi. Sinib ketdi. Biz pichoqni sizdan topursak bo'ladimi? Hamma zapchasi o'zimizda bor. Bemalol. Pichoqlari ham hamma yo'q o'zimizda. Aloqaga chiqishaveradi. Bemalol. O'zimizda hamma yo'q. Servisi. Akalar servisi ham o'zlarida. Mobodo almashtirishni bilmasangiz, lekin mashinaga ortib kelib turib, shu yerda akalar servis xizmatlari ham bor mana. Mana ishonmaydigan akalarimizga toshni yorib tashadi, ko'rdik.
Makka endi mana akalar o'n holatiga keldi. Mana ko'rdik akalar, mana qanday holatga keldi. Endi akalar bug'doyimizni yorma holatiga keltirdi akalar. Mana yuqorisiga ham e'tibor beraylik, mana. Mana yorma holat xaltamizda bor. Mana bu akalar sizlar kerak bo'ladigan bo'lsa, uzoqqa borish shart emas, Samarqand Seliskiy o'zimizni viloyatimizda. Xudo xolasa. Samarqandliklarga yaxshilik qilish maqsadida Samarqandda filial ochdim, aka. Shu maqsadda aloqa chiqib so'radim. Akalar YouTube ijtimoiy tarmog'iga yashin deb yozsak, o'zi mana shu akamizni ishxonasi-yu, mana shu chiqarayotgan apparatlari hammasi akamiz o'zi bilan birgalikda chiqadi. Akamiz olib sotayotgani yo'q, akamizni o'zi usta. Akamiz, demak, filiallarni ochdi-yu. Xudo xolasa filiallarimiz bor. Biz Samarqandda ochdik, xudo xolasa. Keyingi o'latlarga ham xudo xolasa yangiliklar qilishda sizlardan podpiska, like.